Hammasini ko'ramizmi? Hech narsa yo'qotmaysiz. Qarshi bo'lsangiz agar Instagramga kontent topib turganmiz. Qarang, 10 ta karta bor qo'limda. Ichida 4 ta tuz. Agar tuz kartani tortsangiz, ishlayman hozir. Tuz kartani tortsangiz 100 ming beraman. Ne? Omadingiz kelmadi lekin. Kartani tortsangiz 100 ming so'm beriladi. 6 tasi meni foydamga, 4 tasi siz foydangizga. Omad kelmadi aka. Qani? 10 ta karta tuz topsangiz. Omadni ham yomon eganda sizda lekin gap yo'q, jigarim. Abdushi, rahmat. Tabriklayman. Tuzni topsangiz ichidan tortgan kartangiz tuz bo'lsa 100 ming so'm olasiz. Topa olmasa 100 ming so'm berasiz deb qo'yaymi? Ot. Omadingiz kelmadi, jigarim. Omad kelmasa xafa bo'lish yo'q. Ну, давайте. Sizdan nima ketdi? Молодец. Omadli ekansiz juda ham. 100 ming so'm oling. Siz ham sinab ko'rasizmi? Shoshilmang. Omadingiz kelmadi. Sizga maylimi, sinab ko'rasizmi? Marhamat. Gap yo'q. Bo'ldi, всё. Oling pulingizni, yutug'ingizni. O'zbekiston bo'ylab tarqatamiz har bitta viloyatga. Kommentariyada обязательно yozib ketinglar, qaysi viloyatga boraylik, qaysi viloyatda tarqataylik. Hamma viloyatga borib ko'rmoqchimiz. Ya bilsam, короче,